Ajoyib ekan, ikkita ko'zli maxluq qo'yish yerga. Man sizga 5 ta brend ko'rsataman. 5 tadan 5 ta topsangiz, 5 ta sovg'a beraman. Kelishdikmi? Topolmasamchi? Bitta sovg'a beraman. Soatchi-yu. Qayerda? Nakatda. Bozorda. Hamma biladi-yu. Cyber Snake. Nima? Mahsulot. A, Snake-ku, Snake'lar. Artex paypoq. Eko paket sumkada, keyin простыня пододеяльный nimalar. Texno City, город ichidagi do'kon. O'sha siz bittada topgan Hamza Tekis futbolkalari ham eko sumkalari bilan Rahmat. Epada. Sizga rahmat. Europrintda, Prezidentga katta rahmat. Ildiz kitob do'konlarida Eng foydali. va Qo'qonlik soatchidan siz uchun maxsus soat. Rahmat. Hop, bu Saber Snake, o'sha semishkalar. Epa, anu nimalar chiqaradi, oti nima edi? O'sha drel, mirel, shunaqa narsalar. Zo'r. Hop, timsolmi bu? Yo'q. Bu nima ekan bu endi? Ajoyib ekan, ikkita ko'zli maxluq qo'yish yerga. Buni bilmadim, aka. Bo'ldi. Topolmagan bo'lsangiz ham bizda sovg'a olasiz. Birinchisi. Sarberjmi? Bilmadim buni. Bundan keyin o'zbek brendlarga e'tiborli bo'lasiz degan umiddamiz. Serverdan sovg'a. Epa. Nima? Qurilish mollari ishlab chiqaradi, haligi drel, shunga o'xshagan narsalar. Zo'r. U nima, Artex ana paypoq nimalari. To'g'ri. Zo'r. Bu Largo. Buni bilmasa kerak. Artexdan sovg'a sizga. Rahmat. Ha, yo'q, oldin ko'rmaganman. Ko'rmaganmiz. Yo'q. Ha, buni bilaman. Nima? Ustalar uchun har xil aksessuarlar ishlab chiqarishadi yoki qurilish uchun. Zo'r. Shu siz oldin ko'rgan brenddan sovg'a. Rahmat.